Bahrom, familiyam Inomov. 1995-yil tug'ilganman, Toshkent tumanida. Prezidentimiz tashabbuslari bilan yoshlar daftari tizimi tuzilgan ekan. O'sha tizim bo'yicha men murojaat qildim. Menga mikser berishdi, tadbirkorlik qilmoqchiman deb bordim. Mikser berishdi. Endi mikserdan unumli samarali foydalanish harakat qilamiz. Aynan nima uchun foydalanasiz mikserdan? Xo'p, xamir qoramiz. Pechenyeni ishlab chiqaramiz. Kichkinagina sexcha ochdik. Nima yoshlar daftariga kiritilishingizga nima sabab bo'lgan? Siz ishsiz bo'lib qolganmidingiz? Karantin paytida biz ishdan ishlamadik, ishsiz bo'ldik. Hop, undan keyin ozgina qiyinchiliklar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Keyin mahallaga chiqdim. Mashinaqa yoshlar daftari bor dedi, o'tga kirgizishdi. Hop, bizga subsidiya ajratiladigan bo'ldi. O'sha subsidiyani yozdik, nima kerakligini yozdik. So'rashdi. Yo'lga qo'yib olish uchun nima yordam beradi, so'rashdimi? Kerak, bizga mikser kerak dedim, kamchiliklarini aytdik. Bartaraf qilamiz deyishdi, mana qilib ham berishdi. Hop, yuribdi, ishimiz bo'yapti, daromad topamiz. Ishlab chiqaramiz. Hop, figurni har xil pechenyelar ishlab chiqaramiz. Uni O'rizor bozoriga olib sotamiz. Mana shuni orqasidan yoshlar daftariga kirganimiz orqasidan bizga mikser berishdi, davlat tomonidan berildi. Shu narsa sababli hozir o'zim ham daromad olganman shu ishimdan. Yana mendan tashqari 3 kishi ish bilan ta'minlangan, ular ham oila olyapti.